Bedana tuxum yetishtiradigan okalarimiz, fermasi borlar okalar, sizlar uchun daromadni 30%dan 50%gacha, endi undan ham baland oshirsa bo'ladi, bu o'zlaringa bog'liq. Ya'ni daromadlarni oshirmoqchi bo'lsalar, sizlar uchun maxsus Xbox kompaniyasidan yangilik, ya'ni avtomatlashtirilgan bedana boqish tizimasi. Eng qizi bor, 10 yillik garantiyasi bor, do'stlar, siz nimani evaziga daromad qilasiz? Birinchi daromad uslubi bu, siz har safar sizda ishchilar ketib qolaveradi, axlat tozalatish kerak, u qilish kerak. Bu sistemada bunaqa narsa yo'q. Bu avtomatlashtirilgan, polni lenta qo'yiladi, lentada go'ng sirasi tozalanadi. Faqat ya'ni demoqchi bizki 50 mingta, 100 mingta bedana boqish uchun sizda 8 ta 10 ta xodim ishlaydigan bo'lsa, bu sistema bilan 2 ta 3 ta xodim bilan ishingizni bitkazasiz. Kerak bo'lsa 2 ta xodim ham muhim. Yem berish xolasiz, uje daromadingizga qarab turib, yem berishni ham avtomatlashtirib berishadi. Go'ng to'kishni avtomatlashtirib berishadi, do'stlar. Suv berish ham avtomatlashtirilgan. Shu, menimcha tuxum yig'ish ham avtomatlashtirilgan. Tuxum yig'ish ham avtomatlashtirilgan. Kerak bo'lsa tuxum yig'ishni ham avtomatlashtirib berish. Baq o'ziga bog'liq. Mana sifatli materiallardan ishlab chiqarilgan logotipini ham urishgan. Ya'ni bu siz har yiliga sifatsiz kateya olib, uni almashtirib, chirib ketib, yo'qib ketadigan taxtadan qilingan narsalardan nima qilasiz? Mana bundan bitta olasiz, bo'ldi. 10 yilga boshingizni ortmaysiz. 10 yil davomida sizda o'sha do'stlar sistemalashtirilgan mamutga lenta qo'yiladi. Lenta qo'yiladi, doimiy ravishda lenta go'ng bilan. Mana shu hozir ikkita nima? Nima deydi buni? Ikkita qafas. Ikkita qafas. Ikkita qafas narxi hozir bugungi narx nech pul boyiga? Avtomatdan qanaqa darajada bo'lishiga qarab hisob-kitob qilib beramiz, liniyaga qarab. Taxminiy narxi bo'ladimi? Nech puldan boshlanadi? Bir bosh bedana uchun eng kami 1 dollar bo'lishi mumkin. Ha, eng kami 1 dollardan boshlanadi. Uni u yoqni o'zining hisob-kitob qilib beramiz, telefon qilsa, chunki liniyaning uzunligiga, kengligiga qarab turib chiqadi-da uni narsalar. Bu proyektirovni narsa, o'sha joyini aytadi, metrini aytadi, sonini aytadi. Bedanani shuni qarab turib biz unga to'g'ri keladigan, mos keladigan liniyani sxemasini tuzib, narxini aytib beramiz. Bo'l, bo'l zo'r. Kimga shu narsa bedana bog'ayotganlar konsultatsiya kerak bo'lsa, Xboxga murojaat qiling, nomerlar ekranda chiqib turibdi. Sizga konsultatsiya bepul, hisob-kitobini bepulga qilib berishadi. Endi arzonroq boshqa varianti bor. Bu ketma-ket ulanadigan qafaslar, ya'ni bitta qafasda mana bu yerda ilmog'i bor, ko'ryapsizlarmi? Mana. Xuddi shunaqa qafasda yonma-yon ilib-ilib ketaverasiz, mana bu tomondan ham xuddi shunaqa. Bir-biriga ilib-ilib ketaverasiz. Endi bu endi jichcha nima deydi? Soddaroq. Soddaroq, endi puliga nisbatan ham arzonroq texnologiya. Batta yem nimalari mana ko'tarib olinadi, go'ng. Endi bunda xodim ishlatishingiz kerak. Bitta odamga o'sha oyiga 2 million 3 million pul to'lashingiz kerak har kuni olib go'ng to'kish uchun. Mana bu texnologiyada shart emas. Lenta bitta to'kadi, bitta odam kerak bo'lsa 50 mingta 60 ta nima odam to'kib yuradi. Foydasi ham bor-da, sababiki kimdir buni go'ngini olib har kuni kiraversa oldiga. Bedana stressga tushadi-da. Stressga tushishi bu tuxumni pasayishiga olib keladi. Bunda lentalikda o'zi ko'pchilik ham biladi. Xonani narigi tomonidan turib bitta knopkani bossa o'zi sekin olib chiqib ketadi toza. Ya'ni ichkariga kirish ham shart. Ichkariga kirib, uni bezovta qilib, uni anaqa stressga tushirishda nimasi yo'q bunda. O'shani oldolinadi bunda. Keyin o'sha masalan 90%, 95% tuxum olishga bu loyiqati ko'proq bu narsa. Bunda endi stressga tushib olib, har xil padina bo'lib, nima bo'ladi? Tushib ketadi, ko'tarilib ketadi. Endi mana daralatayotgan paytda u nimani qo'rqitadi bari. Buni cho'ntaklarga qarab, endi ozroq boqadiganlarga buni tavsiya qilamiz. Masalan, 1000 ta, 2000 ta, 3000 ta boqadigan. Endi bunga 10 ming tadan ko'piga qilinadi bu proyekt. Ozgina nima kalistriga qimmatlashib ketadi siz ish. Bu endi katta to'g'ri boqadiganlarga. Ular uchun uyda yengil 4 ta, 5 tadan boshlab bir 30 tagacha chiqadi mana shunga. 30 ta, 40 ta, 50 ta ham bunga bitta kattarog'i bor. 60 tagacha sig'adi. Bemalol 60 tagacha. Uyda xotirjam. Bu haliga startaplarga endi nima qilib to'g'ri boqish boshlangan. Juda ko'p odamlar to'g'ri boqyapmiz shuda do'stlar. Mana sizlarga katta. Bu ham ancha pullarni ekonom qiladi. Mahsulot polnosi temirdan qilingan. I o'sha yonma-yon qo'yib ketaverasizlar. Buni mana ona nimasini aytib ketdi. Tayda setkasini ko'pchilik nima qiladi? Atsinkovkadan bo'ladi asosanda. Bular hozir ustini plastikli pokritsiya qilganmiz. O'zbekchasiga qana plastik qoplama qilganmiz.
plastik qoplama ham o'sha bedananing oyog'iga yumshoqroq tegadi, kesmaydi. Ham uzoqroqqa yetadi, chidaydi. Ana go'ngga tushib chirib ketmaydi. Chirib ketmaydi. O'shaning hisobiga bu uzoqroq muddat xizmat qiladi. Do'stlar, mana pожалуйста, fermerlar, boyakalar Tanjonlar hisobisi kimga kerak bo'lsa, ikkalangiz murojaat qilasizlar. Sog' bo'linglar.